shunda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun yoshlarga chiroyli e'tibor qaratilyapti. Hammaning xabari bor. Yoshlarımızga kreditlar ajratilyapti. Ular hokim yordamchilarining tavsiyasi asosida kreditlar ajratiladi. Ayollarimizga hamroh kreditlarimiz bor. Hamroh krediti 7 yilga beriladi. Imtiyozli davri 2 yil, 2 yil davrida imtiyozli davr bilan hamroh kredit ajratiladi. Ular ayollarimizni tadbirkorlik davrini rivojlantirish bo'yicha tadbirlar o'tkazsangiz bo'laveradi. Tikashtachilik, shirinliklar bo'yicha nima faoliyat yurgizmoqchi bo'lsangiz, tikuvchilik yo'nalishlarida olsangiz bo'ladi. Faoliyatingizni kengaytirish maqsadida hamroh krediti YTT ochgan bo'lish kerak. Keyin savdo sanoat palatasiga borib, palatadan ro'yxatdan o'tiladi. YTT ochilib, keyin sertifikat olinadi. Olib foydalansanglar bo'ladi. Yoshlar hokim yordamchini tavsiyanomasi bilan olgan kreditinglarni o'z vaqtida to'lashinglar kerak bo'ladi.